Hammaga salom. Bugungi videoda sizlar bilan bugun biz mana shunaqa klaviatura o'yinini o'ynaymiz. Qani bo'lmasa ketdi. Admin abuse kirdi. Admin abuse. O'rtoqlar, birinchi marta admin abuse menga narsa beryapti. Hayajonlanib ketdim men. Gapirdi admin hozir, tushunasizlar? Agar hozir qanaqadir event pementlar bo'lib ketsa, lekin вообще yorib tashlaydi-yu hamma. Yozyapti hamma bo'ydan beri. Hozir orqamizdagi narsani ham o'chirib yoqib yuboraylik bitta. O'chirib yoqib yuboraylik ana. Qani yoqil. Yoqil. Ketami? Bo'ldi. Endi orqamizdan yurish kerak. Mana shu rosa zo'rda, kuchli odamlarda bo'ladi sizlarda-yu. Shuning uchun like bosamiz. Shu to'xtatib qo'yapmiz. Qotyapti. Lekin nima qotyapti? Ovozni eshitinglar. Bu men gapirmayman, faqat ovoz bundan buyog'iga. Tirs, pirs, turs. Ovoz qo'yiladi. Mana nima yo'q bo'lmabdi? Ey! Yurishim mana negadir Wi-Fi bizada ishlamayapti. Mayli, o'tib ketaveramiz. Chunki o'zi ishlamayapti. Nima qilaylik? O'tib ket. Qotyapti-yu. Qotyapti вообще. Cheksiz davom etadi. Cheksiz davom etadi. Bunaqa ketishdi. O'zim rad qilib buni. Bo'lmasam bo'lmaydi hamda. Qotib yo'qotishim. Shunaqa musiqa teratadimi? Lekin ato zo'r o'yin. Hozir bitta shaqillashini, shokoladni eshitaylik. Shokoladni eshitinglar yoqimli. Ey. Shokoladga shokoladli joydan tushib ketdi. Qanaqa? Ketdi. Huh. Toshlarni bagi bor, chetdan o'tsanglar tezroq. Chunki bu qo'rqsa boshqa tegmaydi, ko'rsa qochadigan bo'ladi-yu. Shunaqa. Day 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 day. Bu eng mashhur karta, lekin ko'pchilik buni stream ishlatadi, video olmaydi, faqat streamga ishlatadi. Shu sababdan shuning uchun stream, shuning uchun men 50ta bo'lsam stream qilaman. Shunda ham mana shu o'yinni o'ynashga harakat qilaman. Qo'ldan kelgancha o'ynashga asabimni buzsa ham o'ynashga harakat qilaman. Shaqillashini eshitinglar, bo'lmay gapirmayman. Shaqillashini eshitib o'tirasizlar. Ba'zini eshitibdilar. Shopdan bizga nimadir keldi. Uni bilmadim shopdan. Akam gapiryapti, e'tibor bermaysizlar. Ovozini qaranglar, shaqillashda. Shaq shaq madam shaq shaqa shaqa shaq shaq deyapti-yu. Nima deyapti u? Mana shu izvoradi odamlarni, lekin man izvormaydi, man izi o'tib ketaman. Rost ora-oralarda to'xtab qolaman. Ochmayapti. Hozir man voy, bu platforma hozir ochilsin, keyin boramiz. Yoki man 5 tani olamiz. Yo, 5 tan bo'lsa. Biz 5-tadan osh, 1000 tadan ham oshamiz. Aynan mana shu joy, mana shu joy man izvoradi. Odamni Tashlaydi, ishoninglar. Qani sovg'alarni yutib olganmiz. Nima qildim? Qani chokolatlardan nima paydo bo'libdi? Mayli, chokolatlardan nima paydo bo'lgan bizga qiziq emas. Voydod. Yoki AFK qo'yamiz. Yo'q, AFK qo'yim kelmoqda. Video cho'zilib ketadi. Shuning uchun mana shu yerga mezosi atletga qilib ketinglar. Mezos deb yozib qo'ying. Chunki men ko'raman, mezosam shunday olgan, Baksam olgan, Zohra uni ukasi ham olgan, hammasi olgan. Yozib qoldiringlar. Bax Roblox yoki Minecraft. Masalan, menga ko'proq Minecraft yoqadi. Sizga qaysi yoqadi? Fikringlarni kommentariyada yozib esdan chiqmasin. Shaxsan lekin shaqillash yoqadi. Eng qizig'ichi mana bitta shokolad sotib olinglar. Shokolad kuchukka kuch qo'shib berar ekan obunachilar. Shokolad zo'r narsa ekan. Hech admin kirsa-da mana shu o'yinga bir ko'p narsalar berib yuborsa, men ham kuchayib ketsam, kubik bubiklar berib. Lekin negadir o'zi kirmayapti, hech qanaqa event bermayapti. Men ulgurmayapman kirishga bor-ku. Bu yaratgan admini ham kirmayapti. Ular ko'rdinglar hozir nima bo'lib ketganini. Lekin vashi shundoq yuragim uzilib ketdi. Yana bir marta tushib. Obunachilar, mana shu opasniy mana shu, lekin men o'taman, shuning uchun like bosib obuna tugmachasini bosib qo'yasizlar. Qanaqa qilib? Qanaqa qilib? Qanaqa qilib obunachilar, qanaqa qilib o'tmaslik mumkin edi? Qaranglar. Mana shu videoga 50 ta like, 20 ta yangi obunachi kelsa, mana shu o'yinni men stream qilaman. O'rtog'imni, opamni hammasi qatnashadi. Shuning uchun like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Xayr.